Savol: Archa daraxtini xosiyatsiz deyishdi. Uni hovliga ekmoqchi edim. Ayting-chi, bu mumkinmi? Archa daraxti xosiyatsiz degan gap islomga oid emas. Bizning dinimizda bunaqa gaplar yo'q. Alal aqal biz va bizning atrofimizdagi kishilarning birortasi ilmiy asosga ega ekanini bu gapni topa olganimiz yo'q, bilmaymiz. Shuning uchun bunaqa narsalarni demak aytmaslik, e'tiqod qilmaslik, undan shumlanmaslik kerak. Shunga o'xshash odamlar ko'proq anjir daraxtini yoqib bo'lmasmish, bu bo'lmasmish, bu bo'lmasmish degan gaplarni ham aytishadi. Bular ham ana shunga o'xshagan narsalardan hisoblanadi.